Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mening ismim O'tkirbek. Hozirgi kunda talabaman. Tarjimashunoslik sohasida tahsil olaman. TEDx speakerman, ya'ni public speaker bo'yicha 3 yil tajribaga egaman va 6 yildan buyon xalqaro ta'lim sohasida turli xil loyihalarni amalga oshirib kelmoqdaman. YouTube'dagi yangi boshlamoqchi bo'lgan loyihamizda siz xalqaro darajadagi grant dasturlar, xususiy universitetlarga qanday qilib ariza topshirish, hujjat topshirish jarayonlaridagi bosqichlar va qanday qilib, demak, yaxshi universitet tanlasa bo'ladi, o'z sohasida yaxshi muvaffaqiyatli dasturlarni tanlash kabi bo'lgan sohalarda ma'lumot olishingiz mumkin va albatta yoshlarimiz uchun hayotiy tajribalar va shu kungacha ko'rgan kechirganlarimizni qaysi ma'noda kichik hikoya tarzida yetkazib boraman. Barchangizga kattakon rahmat. Qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddamiz.